Bu programma orqali bloklanib qolgan Android telefonlarni ochsa bo'ladi. Mana shu Telegram kanal profilni shapkasida ham turibdi silkasi. Xolasanglar Bubblenet deb mana shunga o'xshab yozasizlar. Agar savol javoblar bo'ladigan bo'lsa, Bubblenet admin deb chiqib yozsanglar, mana shu menga chiqqan bo'ladi. Mana shu programma Sam FW Tool degan Google akkauntlarni FRP ko'rinishida ochadigan nima. Zapis звонок nimalarni qilsa bo'ladi Samsung telefonlari uchun. Bu programmada arxivdan chiqarishda parol so'raydi. Paroli katta harflar bilan NNU deb yozasizlar. Bu почти hamma Android telefonlarda ishlaydi, o'zi nimasi bor. Agar xohlasanglar YouTube'da to'liq qilib qanday qilib ochish kerak, qanday ishlatishni nima qilib video obzor qilib qo'yaman. YouTube kanalim ham shu profilni shapkasida turibdi. Silkasi o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi.